hokim Nasafga va'da berdi. Xabaringiz bor, Nasaf futbolchilariga kecha uzoq kutilgan medallar topshirildi. Ushbu tadbirda viloyat hokimi Zoyir Mirzayev ham ishtirok etdi. Sports.uz saytiga ma'lum bo'lishicha, viloyat hokimi Nasafdagi moliyaviy qiyinchiliklarni bartaraf etishga va'da bergan, qolaversa fan klubga 200 million so'm ajratilishini aytgan. Avvalroq moliyaviy ahvolning yomonligi sababli ajdarlar tarqatilib yuborilishi haqida ham xabarlar tarqalgandi. Assalomu alaykum, men Ramazon Temirov qo'l jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi, qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota. Masalan, charchaganingizda vaselinni qayta formani tiklash uchun alhadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulotni xarid qilsalaring, u mahsulot sizlarga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini 100% pullaringizni qaytarib beradi. Abramovich yozda Chelsea'ni kuchaytirish uchun Tuxelga qancha pul beradi? Chelsea rahbariyati bosh murabbiy Thomas Tuxelga yozgi transferlar davrida tarkibni kuchaytirish uchun qancha mablag' ajratishi ma'lum bo'ldi. Sport 1.de tarqatgan xabarga qaraganda, nemis mutaxassisi mavsumlar oralig'ida tarkibni o'zi istagan ko'rinishga olib keladi va buning uchun unga 250 million yevro miqdorida mablag' ajratiladi. Chelsea xo'jayini Roman Abramovich yozda navbatdagi super transferlarni amalga oshirishga rozilik bildirgan. Bundan avvalroq Chelsea'ning asosiy transfer nishoni sifatida Borussiya Dortmundning ikki a'zosi Jadon Sancho va Erling Haaland tilga olinayotgan edi. Ronaldo Juventusdan ketishi kerakmi? Cristiano Ronaldoning Turindagi faoliyati so'roq ostida qolmoqda. Ayniqsa Portoga boy berilgan o'yindan so'ng uning ketishi haqida mish-mishlar o'chib ketdi. Xo'sh, hozir Ronaldoning ketishi kim uchun ko'proq naf beradi? Bugun shu mavzu haqida batafsil. Yevropa Chempionlar Ligasidagi bo'sh o'yinlar. Hozirda Juve'ning shalpang quloqni qo'lga kiritishini Roberto Di Matteo singar afsungargina ta'minlay oladi. Chelsea bilan imkonsiz ishlarni amalga oshirgan mutaxassiskina hozirga Juve'ni chempionlik sari yetaklashi mumkin. 5 yildan beri ishsiz qolib ketgan murabbiyni bejiz eslaganimiz yo'q. Tan olish lozim, Juve Portoga qarshi juda bo'sh o'ynadi. Pirlo boshchiligidagi klub bo'lajak chempionlar singari o'rta millionli raqibdan bir bosh baland bo'lishni uddalay olmaganini hammamiz ko'rdik. Ronaldo 90 daqiqa ichida atigi bir bor zarba yo'lladi xolos. Uchrashuvdan so'ng Antonio Cassano Pirloning o'yin uslubi Sarri'nikidan ham kirish uchun noqulayroq ekanligini ta'kidlab o'tdi. Tan olish lozim, Yevropa Chempionlar Ligasi fonida Pirlo hali tajribasiz murabbiy ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Ronaldo italiyaliklarga qimmatlik qiladi. Bir qarashda Ronaldoning Turinda ekanligidan hamma xursand, ammo klub buxgalterlari bunday fikrda emas. Kirishning shartnomasi jamoa bo'yniga osilgan toshdek pastga tortmoqda. To'g'ri, Leo Messi singari ulkan maosh olmaydi, ammo Juve'ning daromadi ham Barselonanikidan ancha kam. So'nggi hisob-kitoblarga qaraganda zebralarning so'nggi daromadi Borussiya Dortmund klubinikidan ozgina ko'proq xolos. Pandemiya chog'ida vaziyat yanada murakkablashib ketdi. Endilikda klub rahbarlari Ronaldoga yangi shartnoma taklif qilish orqali bir nechta yosh va iqtidorli yigitlarning xizmatdan voz kechishi kerak. Futbolchi bilan tuzilgan shartnoma 2022-yilda o'z yakuniga yetadi. Bu vaziyat uni erkin agent sifatida qo'yib yuborishi g'alati. Agar jamoa kirishni transferga qo'ysa, hech bo'lmaganda 60-80 million yevro atrofida ishlab olishi mumkin. Yangi qon quyish kerak. Bugun yoki ertaga baribir Ronaldo klubni tark etadi. Katta ehtimol bilan bu voqea Yevropa chempionatidan so'ng sodir bo'ladi. Kirish faoliyatdagi so'nggi katta turnirdan so'ng yangi klub izlashga tushib ketishi aniq. Juvega esa bu vaqt oralig'ida tablodagi hisobga ta'sir ko'rsatishga qodir futbolchi darkor. 63 million yevroga baholanayotgan Marata Portoga qarshi o'yinda raqib darvozasiga zarba ham yo'llay olmadi. Dybala katta o'yinlarda yo'qolib qoladi. Shunday ekan, hujumda yangi yetakchini izlash lozim. Bu Saloh yoki Haaland bo'lishi mumkin. Mbappega klubda pul yo'q. Haaland ham o'z o'yin falsafasiga ega bo'lmagan Juventusni tanlamasa kerak. Saloh esa bugungi avlod vakillari ichida eng ideal variant. U Krishdan 7 yosh kichik. Maosh ham yiliga 10 million yevro atrofida. 36 yoshni urib qo'ygan qariya Ronaldo uchun 31 million yevro to'lagandan ko'ra, Salohni Turinga olib kelish ancha arzonroqqa tushmoqda.
tan olish lozim, Ronaldoning jamoadoshlari ham super ijrochilar emas. Ronaldoni Luka Modric, Gareth Bale, Toni Kroos, Karim Benzema, Sergio Ramos, Marcelo singari super yulduzlar qo'llab turar, butun o'yin davomida Ronaldo ularga suyanar edi. Hozirgi Juve'ning tarkibiga razm soling. Jamoa asosan davr o'tgan yulduz va hali o'z o'rnini topmagan yoshlardan iborat. Bosh murabbiy rolida tajribasiz Pirlo. UEFA ustozi Himki bilan bahsdan so'ng O'runov haqida fikr bildirdi. Rapali 23 turdan o'rin olgan Himki UEFA bahsida mezbonlar 2-1 hisobida zafar quchdi. Nega Oston O'runov 2-chi taymda maydonga tushdi? Oston individual jihatdan kuchli futbolchi, u hozircha bizning uslubimizni to'liq anglab yetmagan. Bugun ko'plab epizodlarda u jamoaga emas, o'z uchun harakat qildi. Bu esa to'la normal holat. U bilan gaplashib olishimiz zarur. Agarda u 90 daqiqa o'z vazifasini istiqdildan ado etsa, turgan gapki u maydonga tushadi degan ufaliklar ustozi Rashid Rahimov. Manba: Messi Barselonada qolmoqchi. Barselona hujumchisi Leo Messi klubdan ketishni rejalashtirmayapti. Marca xabarga ko'ra, prezident Jose Bartomeuning iste'fosidan keyin u klubda qolishni rejalashtirmoqda. Aynan u prezidentlik qilayotgan davrda 33 yoshli futbolchi jamoadan ketishni istab qolgandi. Rejaga ko'ra, 7 mart kuni Barselonada yangi prezident saylovlari bo'lib o'tadi. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi yozda yakuniga yetadi. Ushbu mavsumda Messi barcha turnirlarda Barsa tarkibida 32 o'yinda qatnashib, 24 ta gol urdi va 9 ta assistga mualliflik qildi. Davron Fayziyev: har kim o'z darajasida hazil qiladi. Oxirgi paytlar ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p tanishlarimiz sharqda so'kinish so'zlari bor bo'lgan videolarni yuborishyapti. Albatta, bu montaj. Kimdir shu arzon yo'l bilan like yig'ishni maqsad qilibdi. Har kim o'z darajasida hazil qiladi. Lekin bunday videolarga ishonadiganlar ham bor. Mazkur holat esa bizga yoqmasligi tabiiy. Bunga jiddiy munosabat bildirishdan yiroqman, shunchaki mualliflarga aytmoqchi bo'lganim. Shu vaqtingiz va mahoratingizni insonlar uchun foydali video roliklarga sarflasangiz, buning zavqi boyagi bemazalikdan 1000 karra yuqori bo'ladi, ishoning degan Davron Fayziyev. Pirlo: yosh o'yinchilar vaziyatni tushunishmadi. Ronaldo va Sandrodan ular bilan gaplashishni so'radim, ammo bu ham yetarli bo'lmadi. Juventus bosh murabbiyi Andrea Pirlo A seriyaning 24-chi turdan o'rin olgan Veronaga qarshi o'yindan keyin o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Natijadan xafamiz. Qiyin o'yin va jiddiy kurash bo'lishini bilardik. O'yin natijasiga ta'sir qilgan va ochko yo'qotishimizga olib kelgan kichik detallar bor, lekin buni afsuski yosh o'yinchilar tushunishmayapti. Hisobda oldinda bo'lganingizda uyga 3 ochko olib ketishga harakat qilishingiz kerak. Bizga ko'plab tajribali futbolchilar yetishmadi, yoshlar esa o'yin qanday yo'nalishda ketayotganini tushunishmadi. Cristiano Ronaldo va Aleksandrodan yoshlar bilan suhbatlashishlarini so'radim, ammo bu yetarli bo'lmadi. Taktikani o'zgartirib, 4 himoyachi bilan o'ynamoqchi edik, ammo zaxira o'rindig'iga qarab o'zgarishga variantlar topa olmadim. Ba'zi yigitlar 63 daqiqadan so'ng charchashganini payqadim. 2-chi bo'limda bosim o'tkazishga kuchimiz yetmadi. Veronada esa bo'sh hududlar mavjud edi. Qisqa vaqt ichida ko'plab o'yinlar borligi va futbolchilar yetishmasligini hisobga olinsa, charchoq muammo tug'diradi degan Pirlo. Mbappe Messi haqida gapirdi. Men Messidek futbolchi bo'lishimga juda kech. Agar men argentinalik futbolchi kabi bo'lishni xohlasam, Monako jamoasida qolishim kerak edi. Shuning uchun futboldagi yo'llarimiz har xil, ammo men Messining yo'ldan bora olmasam, Cristiano Ronaldoning karyerasidan ilhom olishim kerak degan fransiyalik futbolchi. Mahmud Murodov Conor McGregorga qarshi jang uchun vazn tashlashga tayyor. Habib Nurmagomedov menga maslahat bergan va 77,5 kg divizionda osonroq bo'lishini aytgandi. 84 kg divizionda o'zimni juda qulay his qilaman. Sparringda yarim og'ir, o'rta va yarim o'rta vazn toifasi vakillari bilan bellashaman hamda ularning hech biriga yutqazmayman. Agar kerak bo'lib qolsa, masalan, yaxshi raqib chiqib qolsa, o'z ishiga tayyorman. Ba'zida Floyd Mayweather menga yarim o'rta vaznga o'tishim kerakligini va u yerda Conor McGregorga qarshi jang tashkil qilib berishini aytdi. Agar menga Conorga qarshi jang qilish taklif qilinsa, u holda vazn tashlayman. Bir tarafdan men taomlar shinavandasiman, vazn qilish uchun o'zimni qiynashning nima keragi bor, deydi u.